Salom aziz bolajonlar. Bugun biz bilan yangi savol-javob o'yini. Tayyormisiz? Ha, albatta. Boshlaymiz. Qani bolajonlar, nega bir-birimizga yordam berishimiz kerak? Chunki yordam berish mehr va do'stlikni oshiradi. Nega maktabga vaqtida borish muhim? Chunki vaqtni qadrlash odatini o'rgatadi. Qani, kim aytadi? Nega ota-onaning aytganini bajarishimiz kerak? Chunki ular bizni yaxshi ko'radi va biz uchun eng yaxshisini xohlaydi. Nega gul va daraxt ekish yaxshi ish? Chunki ular tabiatni chiroyli qiladi va havoni tozalaydi. Qani bolajonlar, nega kitob o'qish kerak? Chunki kitob bilim va tasavvurni kengaytiradi. Nega o'yinchoqlarni bo'lishish yaxshi odat? Chunki bu mehr va do'stlikni oshiradi. Qani, kim aytadi? Nega jamoat joyida baland ovozda gapirmaslik kerak? Chunki bu odob va hurmat belgisi.